Hikoya qilinishicha, bir musofir bir yurtga borib, bir g'orning og'zini yonida o'tirib qolibdi. U g'orga boy insonlar kirib, xafa bo'lib chiqishar ekan. Ya'ni boy insonlar xursand bo'lib kirib, xafa bo'lib chiqishar ekan. Kambag'al insonlar esa kirib, xursand bo'lib chiqishar ekan. Musofir hayron bo'libdi. Nega axir boy bo'lsa, nega bu oddiy tog'ning bir ichiga kirib xafa bo'lib chiqyapti? Nima ma'no bu yerda? Qanday gap bor? Qiziqibdi albatta. Oxiri so'rab surishtirib shuni bilibdiki, tog'ning ichida bir yerida shunday so'z yozilgan ekan. Bu ham o'tadi. Boylikda ham, kambag'allikda ham, sog'likda ham, kasallikda ham, quvvatli chog'da ham, zaiflikda ham. Hamisha shu so'zni unutmaylik. Har doim bu ham o'tadi. Oldingilari ham o'tgan, bunisi ham inshaalloh o'tib ketadi. Agar bu gaplar sizga yoqib, rahmat demoqchi bo'lsangiz, shunchaki kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentga rahmat yoki yaxshi video bo'libdi deb izoh qoldiring. Shuni o'zi yetarli. Salomat bo'ling.